Assalomu alaykum qadrli kanalimiz a'zolari. Bugun sizlarga homiladorlikning 14-haftasi, ya'ni 14 haftalik homila haqida ma'lumotlar berib o'taman. 14-haftada o'zingizni yaxshi his etasiz. Sizning maxfiy holatingiz haqida ko'pchilik hali bexabar. Kichkintoy esa siz bilan muloqotda bo'lishni talab qiladi. U onaning ovozini eshitadi, kayfiyatini his etadi. Jimit bilan gaplashadigan palla keldi. Ishtaha ochilishi mumkin. Organizmga ko'proq oqsil kerak. Ortiqcha ovqat yeb qo'yishdan o'zingizni tiying, lekin to'laqonli ovqatlanishdan ham voz kechmang. Bu vaqtda onaning qorinchasi yuqori ko'tariladi va sezilarli darajada dumaloqlashadi. Uni hali ham biror kiyim ortiga yashirsa bo'ladi-yu, lekin agar siz xitchiroq kiyimga burkanib olsangiz, qappagan qorinni yashirish biroz qiyin kechadi-yo. Uyda divanda yotgan holda old qorin devorchasi orqali bachadonni paypaslab ko'rish mumkin. Ikkinchi bolasiga homilador bo'lgan onalar o'z qornidagi go'dakning ilk qimirlashini eshitishlari ham mumkin. Agar bu hol hozir sodir bo'lmasa, 18-20 haftalarga borib siz bolangizning turtkilashini aniq sezasiz. Qorinda yengilgina kurash jarayonini his etasiz. Shu tariqa kichkintoy o'zining borligini sezdirib turadi. Ota-onasi bilan shu tariqa muloqotga kirishadi. Ayol vazni orta boradi, lekin hozircha buning sababi aylanayotgan qon hajmining ko'payishidir. Hozir bo'lg'usi ona vazni ortib borayotgan payt hisoblanadi. Biroq ishtahani baribir jilovlash kerak. Aks holda og'irlashish sizning foydangizga bo'lmasligi aniq. Homiladorlikning 14-chi haftasida homilaning ahvoli. Bu paytda homila juda tez o'sadi. Jadallik bilan vazn yig'adi. Agar uni ko'rishning iloji bo'lganida, u yangi tug'ilgan chaqaloqqa juda ham o'xshashligini ko'rgan bo'lardingiz. Shunday bo'lsa-da, kichkintoy hali juda oriq, lekin yog'li to'qimalarni yig'ishga hali ehtiyoj ham yo'q. Sababi hozir organlar va tizimlarning rivojlanishi va takomillashuvi ancha muhimroq. Bolakayning, ya'ni homilaning qosh va kipriklari paydo bo'lgan. Yuz mushaklarining imo ishoralari ancha takomiliga yetgan. Kichkintoy barmoqlarini so'ra boshlagan va bu narsa unga juda xush yoqadi. Ona biror bir shirinliklarni yesa, homila atrofidagi suvlarning ta'mi ham o'zgaradi. Bu narsa bolakayga yoqadi. Shuning uchun u bu suvni ko'proq yutadi. Bolarning sezgilari yanada rang-barang bo'la boshlaydi. Teri qoplamining sezuvchanligi kuchayadi. Shuningdek, ta'm sezish reseptorlari rivojlanadi. Bolaning jinsini homiladorlikning 14-chi haftasida hali aniqlash mushkul, lekin jinsiy a'zolar rivojlanish bosqichining yakunida bo'ladi. Homiladorlikning 14-chi haftasida homilaning kattaligi dumbadan tortib boshning uchigacha hisoblaganda bo'yi 7-8 santimetrni tashkil qiladi. Vazni esa 43 gram bo'ladi. Bu paytda hissiyotlar, halovatsizliklar go'yo bo'lmaganday ham. Ayolning ruhiy emotsional holati me'yorga kela boshlagan. Bu vaqtga kelib ayol o'z holatini amalda to'liq anglab yetgan, o'zining hayotiy qarashlarini o'zgartirayotganini sezishi mumkin. Ruhiy jihatdan homilador ayol o'z oldida turgan yangi vazifaga shay. Shuning uchun go'dak bilan bog'liq har bir holatni chuqur his etadi. Asabiy, darg'azablik, kayfiyatning o'ynab turishi endi uncha xavfli emas. Ona bir muncha xotirjam bo'lib qolgan. Holati oldingidan ko'ra ko'proq tinchlangan. Tashqi behalovatliklardan biroz uzoqlashgan bo'ladi. Bolaning mushak tizimi faol rivojlanayotganligi tufayli u ko'proq harakatda bo'ladi. Onaning organizmi ko'proq oqsil talab qiladi.
qaynatilgan mol go'shti, loviya doni. Bular sizning dasturxoningizda bo'lishi shart. Biriktiruvchi to'qimalarni ham esdan chiqarmang. Shu tufayli sabzavot va mevalarni ko'proq iste'mol qiling. Shirinlik va unli mahsulotlarni chegaralagan ma'qul. Ularni tushga qadar kam miqdorda yeng. Lekin 2 kishi uchun yemoqlik degan narsadan uzoqroq bo'ling. Bu muddatda ortiqcha vazn sizga umuman lozim emas. Balki aynan 14-chi haftada shifokor sizga vitaminlar majmui qabul qilishni tayinlar. Oziq-ovqat har doim ham ona organizmiga barcha kerakli vitaminlar bilan to'liq ta'minlab bera olmaydi. Tahlillar borasida qoida tariqasida dastlabki UZI'dan homiladorlikning 11-13 akusherlik haftalarida o'tiladi. Biroq buni biroz keyinga qoldiradigan onalar ham uchrab turadi. Bunday ayollar hozir homiladorlikning 14-chi haftasida UZI qildirishning ayni paytidir. Homiladorligi o'z me'yorida kechayotgan boshqa ayollar uchun birorta maxsus tahlillardan o'tish kerak emas. Umid qilamizki, siz barcha zaruriy tekshiruvlar, UZI skriningdan o'tib bo'lgansiz. Shu tufayli shifokor huzuriga borishlardan ancha dam olyapsiz. Shifokorning talabi bo'yicha siydikning umumiy tahlili, qon tahlilini topshirishingiz mumkin. Agar homilador ayol tomonidan biror bir shikoyatlar bildiriladigan bo'lsa, shifokor qo'shimcha tekshiruvlardan o'tishni aytadi. Homiladorlikning 14-chi haftasida nimalar yuz beradi? Hol va papillomalar, ya'ni hol va papillomalar ayolning badanida aynan homiladorlikning 14-chi haftasida paydo bo'lishi mumkin. Bular biron bir xatar tug'dirmaydi, lekin bunday o'zgarishlar xususida albatta shifokoringizni xabardor qilib qo'yganingiz ma'qul. Homiladorlikning 14-chi haftasida qorin o'sadi. Demak, teri tortishi sababli unda tilim-tilim atrofik chandiqlar paydo bo'ladi. Shuning uchun maxsus krem sotib olish vaqti keldi. Hech bo'lmasa qorinni zaytun yog'i bilan surib turishingiz kerak. Qadam tashlashingiz o'zgargan bo'ladi bu paytda. Shuning uchun poshnali poyabzaldan voz kechganingiz ma'qul. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Xayr, salomat bo'ling. Qadrli bekajonlar, o'zingizni ehtiyot